Isrof bandani haromga yo'llaydi. Nega? Isrof qilavergandan keyin baribir shu ishni qilib yurgan odam shu ishni qilish uchun ham nimadir qilish kerak-ku axir. Shu pulni topish kerak-ku axir. Ko'proq ko'ringlar, isrofgar odam o'sha tirikchiligida halom xarishni e'tiborni qilmagan odam bo'ladi. Halol mehnat qilgan, peshona teri bilan ne'matni qadrlagan odam isrof qilmaydi. Nonni uvog'ini ham qadriga yetadi. Isrof bu molni zoyi qiladi. Kishi hayotini iqtisodiy inqirozga olib boradi. Bugun sal hayoti tirikchiligi qiynalib qolganlar bir paytlar yaxshi yashagan odamlar bo'lishi mumkin, lekin o'sha yaxshi hayotni qadriga yetmagan. Yigit kishiga Alloh bir beradi. O'sha bergan vaqtda ne'matni qadrlash kerak. Qaysi bir oilada ilm, ma'rifat kamaysa, isrof ko'payadi. Ilm, ma'rifat bor xonadonda isrof kamayadi azizlar. Kattadan kichigiga qadar ne'matni qadrlaydi. Isrof qilmaydi.